Kam oldi. Sen menga begonasan. Bitta uyda ikkita nomahram yashashimiz noto'g'ri. Ket. Mullaka, ukangiz bo'lmasalar ham mana jiyaningiz bor. Biz qayerga boramiz, kimnikiga sig'amiz? Bosh omon bo'lsa, do'ppi topiladi. Akangiz bor, ukangiz bor. O'shalarnikiga borib tursangiz yaxshiroq bo'ladi. Assalomu alaykum aka. Kir, qayerga ham borarding? Opajon, Labbayk enaya. bo'lgan bo'lsangiz, oshxonani ham tozalab olish kerak edi. Xo'p bo'ladi. Iroda, Hozir. aha, tinchlikmi? Qachon ketadi ana singiljon? Ja o'g'li bilan kelib egalab oldi-yu hamma joyiga. Menga ham yoqyapti deb o'ylaysanmi? O'zimga qolsa ko'tik deb haydirdim. Bu ketishda men bu uy joylarga da'vogarlik qilmasa bo'ldi bu. Aytdik barik orqasidagi masjid shu. Demak, yangi qurilgan dom shu bo'lsa kerak. Jiyan, Edison turar joy majmuasini juda sifatli quribsan-a? Ha. Domligi eng sifatli materiallardan ishlatilgan. Fasadlari ham qimmat toshlardan qilingan. Bolalar xavfsiz o'ynash uchun domni hovlisiga umuman mashinalar kirgizilmaydi. Parkovkasini ham podvolga joylashtirganmiz. Undan tashqari barbekyu zonalarini ham qo'yganmiz. Qo'riqlash xizmatimiz 24/7 ishlaydi. Onam bilan ko'chada qiynaldim, uysiz. Odamlarga komfort bo'lishga intildim. Xizmat amaki, bizani ham eslab qolibsiz. Jiyan, ikkita o'g'limga alohida uy qilib beraman deb qo'lini sotib, mashinniklarga aldanib qoldim. Hozir ijarada zo'rg'a yashab turibmiz. Kelinlar ham otasinikida. Navaralar tog'asinikida sarson bo'lib yuribdi. Sen qurgan Edison domini hamma maqtayapti. Shunga menga ham uy qilib berasanmi deb yoningga keldim. Amaki, otasi tirik navaralaringizga achchiqmisizmi? Men ham yetim edim amaki. Otamni yo'ligini bildirmang. Ota bo'lish o'rniga onam bilan ko'chaga haydadingiz. Onam menga nomahram edi. Bitta uyda yashash mumkin emas-ku. Mahram bilan nomahram ajratishni bilarkansiz-ku. Yetimni haqqi teshib chiqishini o'ylamabsiz-da amaki. 5 uyimiz qolgan. Otamni xotiralari hurmati o'shani bittasini bo'lib to'lashga qilib bera olaman. Uzr, meni ishim ko'p edi.